Qanday yashayapsan? Men ham yuribman. Hamon kunlarimning shafaqlari ol, bari o'sha-o'sha. Faqat ko'zgudan menga qarayapti baxtsiz bir ayol. Hech narsa bo'lmadi go'yo. Shaharning biz o'tgan yo'llari izing qo'msaydi. Butunlayga emas, gohi-gohida biz birga kunlarga qaytib bo'lsaydi. Hech narsa bo'lmadi. Senda ham shumi? Sovigan qahvadek. Na ishq, na nafrat. Faqat kuz doimiy bo'lib keldi-yu, bahor butunlayga ketgandek faqat. Kutish ham tugadi. Undan ham o'tdim. Bilsang, eng qattig'i umidning joni. Boshqa hech tuyg'uga joy qolmas ekan agar birozgina suysang Xudoni. To'g'risi, ma'qulroq menga shu hayot. Yurak azoblarini unutolmaydi. Sevgini rad etish bu juda jo'n ish. Sog'inishni hech kim rad etolmaydi.